Assalomu alaykum qadrli YouTube tomoshabinlari hamda texnika ishbozlari kanalimizga xush kelibsiz. Kanalda mehmon bo'lsangiz, obuna tugmasini bosib qo'ysangiz, bundan keyingi sotiladigan texnikalarni birinchilardan bo'lib ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Sotiladigan texnikalaringiz bo'lsa, bizga murojaat qilishingiz mumkin. Reklama xizmati nomerlari 93-364-74-95-90-450-48-35 raqamlariga telefon qilsangiz, texnikalaringizni YouTube kafetelon o'ziga Alexga reklama qilib beramiz. Endi navbatdagi sotiladigan texnikalar bilan birin ketin tanishib chiqamiz. Mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan TTZ80 sotiladi. Bu texnikamiz ishlab chiqqan yil 2007-yil ishlab chiqarilgan. Hech qanaqa xarajati yo'q. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi juda arzon. 25 million so'm manzil Farg'ona viloyati Rishton tumanida ekan. Ekrandagi aloqa uchun nomerlarga telefon qilib akamiz bilan bog'lanishingiz mumkin. Telefon raqamlari 24 soat ishlab turibdi. Video roligimizda kamchilik bo'layotgan bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Do'stlaringizga ham ulashib qo'ying. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan motorimiz ham sotiladi. Bu motorimizni manzilga keladigan bo'lsak, manzil Namangan viloyatida ekan. Motorimiz yaxshi ishlab turgan motor, moy yemaydi, hamma narsalari bilan bor. Soz holatda traktorga qo'yasiz. Kalitda zavolit bo'ladigan motor, hech qanaqa xarajati yo'q. Narxini 6 million ozmos kami bor. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib, yana batafsil ma'lumotni akamiz o'zidan olishingiz mumkin. Kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Sotiladigan texnikalar bo'lsa, reklama xizmatiga bog'laning. Texnikalaringizni sotib beramiz, yordam qilamiz. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan MTZ80-1 traktorimiz ham sotiladi. Bu traktorimizni ishlab chiqqan yili 1997-yil ishlab chiqarilgan, hech qanday xarajati yo'q. Ishlab turgan holatda arqa balonlar yangi qo'yilgan. Xullas texnikamizni sotsiyasi a'lo darajada ishlab turibdi, hech qanaqa xarajati yo'q. Narxini 70 million ozmos kami bor deb aytib o'tishgan, manzil Farg'ona viloyati Buvayda tumanida ekan. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib yana batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. Akalar, bizda sotiladigan texnikalarni, mashinalarni ham aralash qilib qo'ysak bo'ladimi, yo'qmi, o'shani kommentariyaga o'z fikr izohlaringizni qoldirsalaringiz, bundan keyingi texnikalarni addin-addinni ham chiqarib qo'yib yuboraveramiz. Kommentariyada javobingizni kutamiz. Mana shu tilishga sotiladi, ayni. Mana shu holat. Shu. Mana balonlar, diskalar. Kami yo'q. Tilichkan. Tilichkan mana shu. Balonlar bu. Mana shu holat, bo'liklar bu. Mana shu tirish bo'liklar kami yo'q. Mana shu tirish. Mana shu ramalar. Yo'qmiz. Mana shu tirish. Mana shu tilishga sotiladi. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan MTZ80-1 traktorimiz ham sotiladi. Bu traktorimiz ishlab chiqqan yil 1994-yil ishlab chiqarilgan. Traktorimiz holati ideal holatda, qo'shimcha jihozlari chizili bor, balonlari yangi, arqa balonlari 100% yangi qo'yilgan. Texnikada hech qanday xarajat yo'q, olish kerak, minish kerak, ishga tayyor, soz holatda. Texnikamiz manzili Jizzax viloyati Baxmal tumanida ekan. Narxi 70 million ozmos kami bor. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib, yana qo'shimcha ma'lumotlarni akamiz o'zidan olishingiz mumkin bo'ladi. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan Gentra rusumli avtolov mashinamiz ham sotiladi. Bu mashinamizni pozitsiyasi 3-pozitsiya, probeg 38 000 km yurgan, kraska toza, ideal holatda turibdi. Polni shumka qilingan mashinamiz. Yumshoq balonlar qo'yilgan, pult bor.
круговой тонировкалар урилган машинамизни хуллас оласиз, минасиз. Машинамиз ишлаб чиққан эди 2021-йил ишлаб чиқарилган. Ҳама жойи тоза, ҳеч қанақа харажати йўқ. Оласиз, минасиз. Хуллас, нархига келадиган бўлсак, нархи 14400 доллар, яна озмоз ками бор. Экрандаги рақамларга телефон қилиб, яна батафсил маълумотни акамиз ўздан олишингиз мумкин бўлади. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan Nexia 1 rusumli mashinamiz ham sotiladi. Bu mashinamizni ishlab chiqqan edi 2004-yil ishlab chiqarilgan 1.5 motor Dons. Yoqilg'i turi benzin gazda ham yuradi. Narxiga keladigan bo'lsak, narxini telefon orqali akalarimiz telefon qilsalaringiz, narxini kelishib bemalol borib texnikani ko'rib ustida savdo qilasizlar. Narxini telefonda gaplashamiz deb aytishgan, manzil Jizzax viloyati degan. Marhamat, aloqa uchun nomerlarga telefon qilib batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. Video roliklarimizda kamchiliklar bo'layotgan bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Texnikalarning ichida mashinalarni oddiyni qilib chiqaring yoki traktorlarni oddiyni qilib chiqaring degan akokalarimiz bo'lsa, kommentariyaga o'z fikr izohlaringizni qoldirsangiz, albatta harakat qilamiz. Assalomu alaykum akalar. Shu Belarusimiz sotiladi. Paluslar olib ishlatilgan. Qolgan korobka zadnimos muftokojo. Qolgan zapchaslari o'zida turibdi. Korpuslar xudo xolosa butun. Ramasta svarkasi bor. Motorlar yurib turgan xudo xolosa. Ramasta svarkasi bor. Qolgan korpuslari butun. Ichki zapchaslari komplekt. Orqa paloslari, oldi передний moslari olib ishlatib yuborilgan. Motorlari yurib turgan holatda. Assalomu alaykum qadrli YouTube tomoshabinlari hamda texnika ishqibozlari. Kanalimizga xush kelibsiz. Kanal yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ysangiz, bundan keyingi sotiladigan texnikalarni birinchilardan bo'lib ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Biz yengil mashina, Isuzu, Kamaz, Namaz, har xil turdagi mashinalarni reklama qilib boramiz. Kanalimizdan uzoqlashmang. Mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan Isuzu mashinamiz sotiladi. Ishlab chiqilgan yil 2019-yil ishlab chiqarilgan. Kuba Zavodskoy 10 tonnalik. Balonlar holati yaxshi holatda, probeg 535 ming kilometr yurgan. Holati ideal holatda. Kraska toza, radnoy, yoqilg'i turi gaz, metan. Narxi 680 million, ozmoz kami bor. Manzil Xorazm viloyatida ekan. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib yana batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. 93'lik 754 54 60 rakamlariga bog'lanishingiz mumkin. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan legendar Gentra mashinamiz ham sotiladi. Bu mashinamizni ishlab chiqqan yili 2019-yil ishlab chiqarilgan avtomat. Kraskalari toza, probeg 142 000 km yurgan. Navorotlari bor. Narxiga keladigan bo'lsak, narxini 12650 dollar deb aytib o'tishgan akamiz manzil Farg'ona viloyati Rishton tumanida ekan. Video roliklarimiz ma'qul kelayotgan bo'lsa, kommentariyaga o'z fikr izohingizni qoldirishingiz mumkin, do'stlaringizga ham ulashishingiz mumkin. Kanalda yangi bo'lsangiz, mehmon bo'lsangiz, obuna tugmasini bosib qo'ysangiz, bundan keyingi chiqadigan texnikalarni birinchilardan bo'lib ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan Matiz 5 rusumli mashinamiz ham sotiladi. Bu mashinamiz ishlab chiqqan yili 2009-yil ishlab chiqarilgan. Probeg 361 000 km yurgan. Benzinda, metanda yuradi. Petno bor, udar yemagan. Holati zo'r, a'lo darajada. Narxi 5000 dollar, ozmoz kami bor. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib akamiz bilan bog'lanishingiz mumkin. Kuruqli sutga ishlab turadi.
Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan Volga pikap mashinamiz ham sotiladi. Holati a'lo darajada ishlab turgan texnika hech qanaqa xarajati yo'q. Manzil Namangan viloyati Chus tumanida ekan. Texnikamizni holati a'lo darajada ko'rib turibsiz. Narxini 34 million ozmos kami bor deb aytib o'tishgan. Video roliklarimiz yoqayotgan bo'lsa, kommentariyada o'z fikr izohlaringizni qoldiramiz. Mana shu yo'nalishda ham davom etish niyatimiz bor. Kimgadir yoqayotgan bo'lsa, like, podpiskani bosamiz addishi. Yangi mehmonlar bo'lsa, kanalimizda obuna bo'lib qo'yishingizni so'raymiz. Do'stlaringizga ham ulashing. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan GAZ 53 mashinamiz sotiladi. Bu mashinamiz ishlab chiqqan yili 1982-yil ishlab chiqarilgan, dokumentlari samosval. Rama butun, nahadi, hech qanaqa xarajati yo'q. Narxi 6000 dollar ozmos kami bor. Manzil Farg'ona viloyati Toshloqda. Telefon raqamlari 99639-38 08 raqamlariga telefon qilsangiz, akamiz bilan bog'lanasiz batafsil ma'lumotlar uchun. Yana video roligimizni oxirigacha ko'rsangiz, polni video syomkalari bor. Ko'rib o'zingiz bahosini berasiz. Maşinamız. Motorları yangi. Kevotta götürüyor. İşler duruyor maşine. Motorları zor. Motor rasxati yo'q. Bura pare Viktor, neta. Mashina tozalanmagan shunda. Tahtalari chiqadi. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan VAZ 2106 mashinamiz ham sotiladi. Bu mashinamizni ishlab chiqqan yili 1986-yil ishlab chiqarilgan. Mashinamiz benzinda yuradi. Umuman aybi yo'q. Motor, xadovoy, korobka, hamma narsasi atlechni turibdi, hech qanaqa xarajati yo'q, olasiz, minasiz. Narxini 30 million ozmos kami bor, kelishamiz deb aytib o'tishgan. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib yana batafsil ma'lumotni akamizdan o'zidan olishingiz mumkin.